Ассалому Ташкент алейкум. шаарына келдик. Жамаат. Бул төрт жигит негизи Мынакей биз деле бүгүн Ташкентке жетип келип алдык. Арашандын координаторлору десек жаңылышпайбыз. Могул жерде бүгүнкү иш чара болот. Мынакей. Бүгүн, эртең. Арашан Воскресенье. выставкага келдик. Выставкага. Жигиттер. Ассалому алейкум. Мынакей. Кичине убакыт бар экен, айланып шаар көрүп атабыз эми. Ибрагим, кандай, тынчсыңбы? Сөнкө, бир карап койгуң бирок. Кандай? Кандай? Сен мага келип алдыңарбы? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Аба ырайы абдан сонун. Бүгүнкү Жакшы. иш чара сонун өтөт деген ой максаттабыз. Машалла. Баарына ийгилик болсун. Рахмат. Мынакей, кичине убакыт бар экен, шаарды көрүп жүрөбүз эми, а? Эмеге? Ассалому. Кандай ощущение, күчтүүбү? Жакшы, эми башталды го, көрөбүз да. А, машалла.